30-нче трек. Алиев тепа бақы келіші білән Султановны сорады. Кечіктік. Үйелін қырап жауап берді Исмаилов. Ярым сағат ілгері майор Сидиқов білән чықып кетішіпті. Сидиқовның машинасында отырышкені үшін хеч кім тоқтатышке жүрат қылалмаген. Мен шу ерді едім. Хош, нема қыламыз енді? Менімче ең авала Сидиқов білән бағланыш керек. Доғры, Ташкентке алып кеткен болса че, гуман қылды Алиев. Болышы мүмкін, ама ордер сізді ку? Кечегі тапшырық онген малым болыш керек. Аксынче, бұнчалік шашылмас еді. Турсонов қайырда. Оны мен археологлар яныгі бардым. Енді ғарны қыдырып нема қылышады, шу ерден шо верішсін. Қаны, Сидиқовке телефон қылчы? Олар мехманханыге кірішті. Исмаилов майор Сидиқов машинасыдагы рақамны терер екен, талып полван білен ұчырышкенді айтып берді. Бечара бір чопан ортағыныкеде беркініп үрген екен. Султановтан қорқып албатты. Джиерлері чақырып келішті. Німі дейді? Анавы клуб мудирасыны Оданбой бойныге сыртмақ салып олдыргенні машина ұрып юборген Отбақар Алиқұл көрген екен. Хамидулланы хам Оданбой олдырген емыш. Лекен асаси қатыл Султанов ку? Жава берме епті. Исмаил тұрпканы қойып рақамны қайттаттан терді. Мен бір нәрсеге чүнме епман, қадыраке. Қымат бақы саатны шахидеге сауға қылгені малым. Неге сауға қылгенні тахмин қылыш мүмкін. Лекен Фатимаге шындай сауға қылыштан мақсады нымы еді? Мақсады бітті. Бір күн келіп, ұндан хам шахидедек файдаланмақчы болген. Сабыраке, қычқырды трубкаға Исмаилов. Салам, бұ мен, оқтамман. Қадыр әкем сіз білен гәпләшмақчылар. Исмаилов трубкан ұзатты. Яқшымысыз, сорашта хеш нәрсі болмагендек Алиев. Йоған тепеге келдім. Сізні шу ерді юріптілер дейшті. Шунге без отықылы епман. Яқшымысыз, сабыраке? Рахмат. Сидиқов хам сыр бой бермай, Алиев тәкліф қылген хатыржам аханда жавап берді. Тешебай акенгізді бір іш бар еді. Көріштіңгізмі? Яқшымылар? Көріштім, іш бітті. Шу ерге келіп, қарындашларыны көрмастан кетіп болмайды. Сеңілімні кеде едім. Енді кеде епман. Усмановның үйге отмақчы едім. Бармайсыз ма? Кечіресі сабыраке. Султанов қазір қайырды. Біздің хам бір зару ішіміз бар еді. Менімче идарасыды. Қайырдасыз? Тепі бағды. Отмайсыз ма? Рейсінің бағыға рейссіз кіріп болады ма? Чүндім сабыраке. Лекен мені кечірін. Кечеден бері Тешебай Султанов шфакар жамау хожалігнің рейсі қамаққа алынген қысапланады. Ордер менің қолымда. Шашылың болмасы, деді хаман овазына өзгертірмай Сидиқов. Тағлы жайда нима көп, яшырынадыян жай көп. Сидиқов трубканы қойып қойды. Рейс өзі дамыды, деді Исмаилов. Өзі трубканы олмай епті. Лекен қатыбы өзлерді дея жауап бері епті. Югур, бұйырды Алиев. Икі кішіні алып югур. Мен баргүнче чықарма. Равшанны Зухранікіге ташлап отыман. Исмаилов югіріп чықып кетті. Алиев білен Равшан ікіті машинада Зухраларнікіге келішкенде ешік ашық еді. Ичкерден тілават қылайатген қараның авазы келіп тұрарды. Алиев ешік алтыда тоқтады. Фатхадан соң хавліге кірді. Айванда хавлідегі сорда отырген еркеклер орнылардан тұрып, ешікке йол алдылар. Хамидулла ханның жасады топылгенні ештіп кірудік деді Алиевні ілгері көргерлерден бірі. Рахматлінің жайы жәннетті болсын. Зухра үйде йоқ еді. Адамлар кетші білен ашқаны томандан Света ва оның анасы чықып келішті. Чайге тұрышмады. Керек емес екен. Негедір үйеліп чүнтірген болды Светаның анасы. Зухра қайырды. Білмадым, тепі бағдан қайткенімізден кейін йоқ болып қалды. Адашмасам, қабырстанге кеткен. Бітті өзі е? Хайран болып сорады Равшан. О, хеш нәрседен чөчімайды. Геп керілашты Светаның айысы. Кечесі білен оны қыдырып чықтыйг. О, болса, әкесінің қатылы білен тепі бағды юрген екен. Светаның айысы ранжып гепірді ма, я Зухрадан ғұрурланып гепірді ма, Алиев хам, Равшан хам чүнмады. Барып келей ма?
so'radi Sveta. Alif o'g'liga qaradi. Men endi ketaman. Sen Sveta bilan birga bor. Iltimosimni ayt, uyga olib ket. Bugun u bu yerda qolmagani ma'qul. Ular Jiguliga o'tirib yo'lga tushdi. Qabriston olis emas edi. Kun tikkaga kelib qolgandan havo isib ketgan, mashinaning oldi jimirlardi. Baland guldor temir panjaradan yasalgan darvoza oldida ular mashinalarni qoldirib ichkariga kirishdi. Gup etib muzdek havo yuzlarga urildi. Yana allaqanday qabristondan bo'lak hech qayerda sezilmaydigan mayin yoqimli hid dimoqlarga urildi. Bu hid turli xil o'tlar va xina bilan yuvilgan sochning hidiga o'xshab ketardi. Ammo shu hid, shu salqin havo birinchi qo'yilgan qadam bilanoq odamning kayfiyatini o'zgartirib yuborardi. Hozirgina dilni qiynab turgan tashvishlar, alam, xafagarchilik yo'qolib, uning o'rnini qandaydir sokinlik egallaydi. Fikrlari oydinlashadi, vujudini hammaga, hamma narsaga birdan paydo bo'lgan mehr qoplaydi. Daraxtlarning shatir-shuturiga, qushlarning sayrashiga mutlaqo boshqacha diqqat va qiziqish bilan quloq soladi odam. Katta yo'lakdan 1-2 qadam yurishgach, Sveta to'xtadi. Balki u yolg'iz bo'lmoqchidir. Shu yerda kuta qolaylik. To'g'ri, xalaqit bermaylik. Rozi bo'ldi Ravshan va sersoya tutdagida turgan uzun yog'och kursiga ishora qildi. O'tiring. Abdulla akalarining xilxonasi shunday darvozadan kirish bilan ko'rinardi. Ammo Zuhra cho'kib tushib tizzalariga tiralib o'tirgani va butun diqqati yangi suvoqdan chiqqan ikki yonidagi qabrda bo'lgani uchun ularni ko'rmadi. Uning nazarida tutshohiga yana o'sha tanish musichalar kelib qo'nadigandek bo'ldilar. U bundan sevinib ketdi. Balki shu qushlarni ko'rish istagi bilan uydan otilib chiqib qabristonga kelgandir. Musichalar kukula bir-birlarga yaqinlashdi. Zuhra boshini egib, qimirlashga botinmay quloq solardi. Ammo qushlar bir-ikki kukulab qanot qoqishdi-da uchib ketishdi. Bir mahal kimdir chinqirgandek bo'ldi. Zuhra boshini ko'tarib, ovoz kelgan tomonga qaradi. Endigina qanot yozib uchishni o'rganayotgan qarqunoq boshqa shoxga uchib o'tishni bilolmay, egilgan ingichka shoxga tirmashib chinqirar. Yuqoriroqda o'tirgan onasi esa xotirjamlik bilan boshini sarak-sarak qilib uni kuzatar edi. Zuhra o'rnidan turdi va shundagina darvoza oldidagi uzun kursida Sveta bilan bir notanish yigit o'tirganini ko'rdi. Buni ko'rib Sveta qarshisiga yurdi. Yigit unga ergashdi. Tanish, bu Ravshan, dedi Sveta ular bir-birlariga yetishganda. Qodir aka Alifning o'g'illari. Salom. Ravshan unga qo'lini uzatdi. Zuhra qo'lini etagiga artib ko'rishar ekan yuziga qaradi. Ravshan bo'yi bilanmi yo ko'zlari mayin, sezilar-sezilmas jilmayib boqishi bilanmi unga akasini eslatdi va birdan dilida bu begona yigitga yaqinlik paydo bo'ldi. Adam sizni topishni tayinlab ketdilar, dedi Ravshan. Hammalari darvoza tomonga yura boshlaganda. Tinchlikmi? So'radi Zuhra. Nazarimda hamma ish tugadi shekilli. Bilmadim. Menimcha jinoyat yuz bergan joyda hech mahal ish tugamaydi. Bitta jinoyat ikkinchisini tortib chiqaraveradi. Siz ham yuristmisiz? Qiziqdi Zuhra. Hali studentman. Tashduning 3-chi kursidaman. Sizning haqingizda uyimizda ko'p gapirishadi. Zuhra beixtiyor o'girilib boshini u tomon biroz ko'tarib qaradi. Afsuski, mening haqimda yaxshi gap yo'q. Aksincha, faqat yaxshi gap aytishadi. Zuhra, avvalo butun oilamiz nomidan, shaxsan o'zim nomimdan sizga chuqur ta'ziya izhor qilaman. Boshingizga og'ir musibatlar tushibdi. Odamlar shundan xijolatdilar. Vaqtida falokatlarning oldini ololmadik dedilar. Iltimos, bugun biznikiga borasiz. Sizni olib ketgani keldim. Kechqurun bafurchi odam bilan gaplashasizlar. Zuhra bir narsa deb e'tiroz bildirmoqchi edi, Ravshan qo'ymadi. Istagan paytingizda, ertagami, indingami olib kelib qo'yaman.
faqat bugun yolg'iz qolishingizni adam istamayaptilar. Men yolg'iz emasman. Ana, Sveta bor. Juda qo'rqsam, ularnikiga chiqib yotaman. Tushunaman, lekin meni ham tushuninglar. Yaxshi qizlar, odamlarning gaplarini ikkita qila olmayman. Ravshan aytgandan qaytmasligini Zuhra sezdi. Mayli, oldin uyga o'taylik, keyin. Uyda Zuhra mehmon hurmatida yangi ko'rpacha olib chiqib yozdi. Dasturxon tuzatdi, o'choq boshiga o'tdi. Choy damlab kelib, non sindirdi. Ammo Ravshan bir piyolagina choy ichgan bo'lib, o'rnidan qo'zg'aldi. Adam bilan uchrashib kelay, 2 soatlarda qaytsam bo'ladimi? Mayli, men tayyor bo'lib turaman, dedi Zuhra uning taklifiga ko'nib. Ravshan chiqib, Zuhra yolg'iz qoldi. Endi u bunday yolg'izlikka odatlana boshlagan edi. Xonadonlari boshiga tushgan mushkulotning barcha tugunlari yechilib, endi hamma narsa oydinlashgan, noaniqliklar tugagan edi. U endi yolg'iz. Na otasi, onasi, na opa-ukasi bor. Hammasi bu dunyodan o'tib ketishdi. Uning o'zi qoldi. Bu yolg'izlik qancha davom etadi? Endi kimga ishonib, kimga suyanadi? Sultonov Fatxullaning yangi qizil Jigulisida nanayning yong'oqzori ichidagi ko'zdan yiroq bog'ga yetib kelganda kun peshindan og'gan edi. Bu joyni juda kam odam bilardi. O'zi ham kam kelardi. Ba'zi-ba'zida ovni ixtiyor qilib qolgan yaqinlari kattalarni olib kelardi xolos. Yovvoyi echki, jayron ovlashardi. Ov bahona bir kun, ikki kun dam olib, jannatda ovqatlardan ozmos tamaddi qilib ketishar edi. Tinib tinchimas Sultonovga bu joy uncha ma'qul emas edi. Bo'g'ilib ketardi. Hozir noiloj. Hozir u shu yerda bo'lib, Sidiqovdan xabar kutish kerak edi. Xabarning yaxshi bo'lishiga Sidiqovning ishonchi komil edi. Lekin Sultonovning dili yorishmadi. Kam gap, qo'pol, hazilni mutlaqo tushunmaydigan Fatxulla qanday qilib uning ko'nglini olishni bilmas edi. Bog'ning temir darvozasini yopib, mashinasini oshxonaning orqasiga qo'ygandan beri qanday qilib nima deb uning oldiga borishni o'ylar edi. Birdan xayoliga bir paytlari tuzlab ketgan zirali bir turva bedana keldi. Uydan olib kelgan narsalar ham yaxshi-yu, lekin shu bedanalarni serpiyoz qilib qovurib bersa, otaning chehrasi yorisharmidi? Fatxulla oshxonadagi ishni tugatib, uyga, ota yon boshlab yotgan xonaga kirdi. Sultonov fransuzcha konyak shishasini yarimtalab qo'ygan edi. "Kel", dedi Fatxullani ko'rib. "O'tir. Bir balo qilyapsan shekilli. Bedana qovuryapman. Sur bedana bor edi. Yaxshi. Ma ich. Menga qarama. Kayfim yo'qroq. Sobirjon va'da qildi. Ishimiz ertalarga tinchib qoladi. Mobodo tinchimasa, otangni Sobirda ko'rasan. Unday demang. Sizni qamaydigan odam o'zi qamalib ketadi. Mana meni aytdi deysiz. Sobirjon aka xush xabar bilan keladilar ertaga." Fatxulla piyolani bo'shatib o'rnidan turdi. Ko'p o'tmay, ikkovi bir lagandan ishtaha bilan ovqatlanishni boshlashdi. Fatxulla boshqa ichmadi, ammo otani to'xtatishga ham botinmadi. Sultonov ikkinchi shishani ham yarimlatdi. Sidiqov qanchalik ishonch bilan uni tinchitishga harakat qilmasin, negadir o'zini qopqonga tushgan quyondek his etar edi. Boqqa kelishi bilan paydo bo'lgan shu his qancha ichmasin, qancha vaqt o'tmasin, baribir tarqamadi. Bu bejiz emas edi. Hamma narsa bitta, Aliyevga bog'lanib qolgani yo'q. Aliyev ko'p narsa to'pladi unga qarshi. Aqlli odam shunday paytlarda oilasi, bola-chaqalari bilan qarindosh urug'larini o'ylaydi. Ularga gap tegmaydigan yo'llarni qidiradi. Sultonov uchun shunday yo'llar bormi? Juda bo'lmaganda bitta yo'l topilar. Quy, buyurdi u Fatxullaga. Fatxulla achchiq hind choyidan quyib uzatdi. Anavidan quy, jerki berdi Sultonov. Esing bormi? Fatxulla istar-istamas quydi. Sultonov piyoladagina yarmini ichib o'rnidan turdi. Haytavur u tetik edi. Har holda Fatxullaga shunday tuyuldi. Sultonov hovliga tushib bog'ni bir pas aylandi.
bog'ning pastida yong'oqzorning orqasida nimadir jimirlab ko'rindi. Sultonov nimaligini eslolmadi. Oqqor suvmi, yo'lmi bilolmadi. Yo'lchisi bog'ning tinchi yo'qoladi. Qaysi ahmoq shuni o'ylab topdi ekan. U darvozadan chiqib shu yoqqa yo'l oldi. Bir oshom bo'lsa ham kechga osh qil. Fatxilla ozgina bo'lsa ham otaning chehrasi yorishgandan xursand bo'ldi va shu zahotiyoq oshga unnay ketdi. Ha, aqlli odam bola chaqasini o'ylaydi. Bog'ning panjara devorini aylanib o'tib, yong'oqzorga tushar ekan, Sultonov miyasiga shu fikr mahkam o'rnashib qolganini payqadi. Qachon paydo bo'ldi o'zi bu fikr? Kechami? G'orda emaklab jon jahdi bilan undan qutulib chiqish yo'llarini qidirgandami? Yong'oqzorning etagida pishqirib yuk mashinasi o'tib ketdi. Nima qilishyapti ekan bu yerda? Yo'l bo'lsa, bog'ni yo'qotadi, yo berib yuboradi. Lager qilishsin bolalarga bu yerni. Yong'oqzorga tutab pastda suv ko'rindi, ammo hozirgi turgan joy yo'lga o'xshab qolganligidan u ranjigan edi. Kim bemaslahat yo'l solib yubordi? U qancha o'ylamasin, hech kim esiga kelmadi. Keyin bu joylar uniki emas edi. Azbaroyi erkaligidan, obro'y balandligidan shu yerni ajratib bog' qilganda hech kim indamadi. Hech kim hech nima demasligini u yaxshi bilardi, ammo hozir tushayotgan yo'lni ko'rib xafa bo'ldi. Ikki tomoniga yo'l tushgan bog' bog' bo'larmidi? Orqadan yuk mashinasining ovozi eshitildi. Aftidan u boshga o'xshaydi. U kirib kelyapti. Tez kelyapti. Yaqinlashganda signal berdi. Sultonov eshitdi. O'taver, o'taver dedi ichida va chap qo'li bilan yo'l ko'rsatdi, ammo o'zini chetga olmadi. Mashina yana signal berdi. Sultonov to'xtab o'girildi va bir qadam chapga oyoq qo'ydi. Shu top devdek o'kirib kelayotgan mashinaning havo rang tumshug'i Sultonovning ko'zlariga ro'para keldi. Nimadir gursillab unga urilib ketdi. Sultonov uchib ketayotgandek qo'llarini yozdi. Uchgandek ham bo'ldi. Keyin nimadir bo'yni aralash yuziga botdi. U yerda yotganini, yuk mashinasining qulochiga sig'maydigan g'ildiraklari uni ko'kragi, yuz-ko'zi aralash bosib o'tayotganini sezdi. Xayolidan boyiga o'ylagan gapi, aqlli odam, lekin davomini eslolmadi. Tili aylanmadi. Hamma yoq birdan qorong'ilik ichiga g'arq bo'ldi. Sultonov o'layotganini, og'ziga ichidan issiq bir narsa quyilib kelganday bo'ldi. Bu qon edi. U achinishga ham, sevinishga ham ulgurmadi. Kim bor, odamlar? Qichqirdi yigit, uni mashina ostidan tortib olishga urinar ekan. Kim bor, yordam beringlar. Hech kim uni eshitmadi. Keyin u mashinaga chiqib, signalni bosib ushlab turdi. Qozonga sabzi solayotgan Fathullar buni eshitib yuragi bir shuv etdi. Signal tinavermagach, gazni pasaytirib o'sha tomonga yugurdi. Teshiboy Sultonovning mashina ostiga o'zini tashlaboq qaloq bo'lganligini birinchi bo'lib u ko'rdi. Sultonov o'z o'limi bilan Sidiqovni talay tashvishlardan xalos etgan, xotini, bola-chaqasiga, janoza tashvishlarini hisobga olmaganda osoyishtalik va yetarli boylik qoldirib ketgan edi. Fathulla telefon qilib bo'lgan fojiani batafsil aytib berganda Sidiqov chin yurakdan achindi. Ayni paytda uning aqli va jasoratiga qoyil qoldi. Ko'p tashvishlardan qutilganiga sevindi. Ammo Aliyevni yo'qotish uchun ko'rilgan choralarni to'xtatmadi. Aliyevning hayot bo'lgandan yo'q bo'lib ketgani unga ma'qul edi. Sultonovning o'limi bilan ish to'xtamaydi. Ozgina tanaffusdan so'ng uzilgan arqonlar tiklanadi. Shogirdlar mustaqil ishga o'tadilar. Xo'jalikka hatto Usmonovning o'rniga Narimon Sultonovni olib kelish mumkin. Otasining o'ng qo'li edi u. Olim institutda ishlaydi. Xalqqa osh berilsa, kerakli va'dalar qilinsa, begona odamdan ko'ra o'zinikini ma'qul ko'rib saylab oladi. Jalolovga aytish kerak. Balki u kishi o'zi shuni Sidiqovdan yaxshi bilar. Ammo nima bo'lmasin, Aliyevni bir yoqli qilish kerak edi.
Sidiqov Fathulla aytgan xabarni Jalolovga yetkazish uchun o'rnidan turar ekan, telefonda uning topshirig'ini kutib turgan Fathullaga dedi. Teshoboy aka o'zini mashina ostiga tashlagani yo'q, mashina to'satdan kelib qolib urib yubordi. Tushunarlimi? Hammaga faqat shu gap aytilsin. O'zingga ham shundaydi. Ertaga peshinda ko'mamiz. U trubkani qo'yib, ishga yo'l oldi. Ravshan va'da qilgan vaqtda keldi. Sveta shaharga tushmaydigan bo'lgani uchun Zuhrani olib yo'lga chiqdi. Ertangi kun tashvishli, og'ir bo'lsa ham, Zuhra hozir Aliyevning o'g'li bilan Toshkentga, ularnikiga ketayotgandan juda xursand edi. Aliyev soat haqida gaplashamiz debdi. Mayli, nima haqida gaplashsa, gaplashaversin. Zuhra barisiga tayyor. Soatni qaytarib beradi. Unga harom soat kerak emas edi. Puli ham. Hamma savollarga javob beradi. Ammo Aliyev bu bilan na adasini, na akasini, na Fatimani tiriltirib beradi. Ular endi yo'q, mangu yo'q. Ularni Zuhra faqat tushida ko'radi. Yolg'iz qolgan paytlari ularni chaqirib dildan gaplashadi, maslahatlarni oladi. Boshqa ular uchun qiladigan ishi yo'q, qolmadi hisob. Anavi Iflos Sultonovni tutsa, shu bilan Zuhra tinchiydi. Hozir ham ancha tinch. Shuning uchun Aliyevning taklifini qabul qildi. Ko'pdan beri uyiga chaqirar edi. Vaqt soati bugunga to'g'ri kelgan ekan. Jiguli xuddi daryoda suzib borayotgan qayiqdek qalqib borardi. Yig'ontepa ortda qolib ketdi. Yo'lning ikki chetida ba'zilari bitgan, ba'zilari hali bitmagan qo'g'irchoqdek bog' uylar boshlandi. Ko'p o'tmay Zuhra yaxshi ko'radigan joy keldi. Juma bozoridan o'tilganda yo'lning 2 kilometrcha keladigan qismi tutzorning ichidan o'tadi. Shu joyga kirish bilan odam o'zini hamma yoqdan, umuman hayotdan uzilib qolgandek his etadi. Zich ekilgan serbarg tut shoxlari orasida atrof ko'rinmas. Birdan hamma yoq jimjit bo'lib qolardi. Faqat g'ildiraklarning asfalt yo'lda chipillab borishi tinchlikni buzardi. Birdan oldinda yo'lning o'rtasida kimdir ko'rindi. Oppoq ko'ylakda edi u. Boshida ham oq durra. U mashina tomon qo'llarini silkitib yugurib kelardi. Bir necha qadam yurgandan so'ng boshidagi oq durrasi uchib ketdi. Sochlari to'zg'idi. Ammo u parvo qilmadi. Zuhra hayajonlanib ketdi. U Fatima edi. To'xtang. Zuhra shoshib Ravshanning yelkalariga qo'llarini qo'ydi. Nega? Hayron bo'ldi Ravshan va g'alati nazar bilan uning yelkalaridagi oppoq kichkina qo'llarga qarab qo'ydi. Fatima, Fatima! Qichqirdi Zuhra. Shu payt uning qulog'i ostida Fatimaning ovozi jaranglab ketdi. To'xta Zuhra, to'xtanglar. Zuhra aniq eshitdi. Nima bo'ldi o'zi? Fatima qayoqdan paydo bo'ldi? Xayoldan o'tkazdi u. Ravshan, sizga aytayapman, to'xtating. Fatimani bosib ketamiz. Qani? Ravshan tormozni bosdi. Ana, yugurib kelyapti-ku. Fatima-ku bu. Birdan uni yo'qotib qo'ydi. Yo'lda endi hech narsa yo'q, kimsasiz edi. Qani? Kim edi? Dedi Ravshan hamon hech narsaga tushunmay. Meni kechiring. Menga ko'ringan ekan. Balki xayrlashgani, balki ketishimni istamay yo'limni to'sib chiqqandir, dedi xardam xayollik bilan. So'ng biroz ko'zini yumib turib ochdi. Ketdik, dedi zo'rg'a. Mujjalarda ikki tomchi yosh ko'rindi.